Jamila opa, mumkinmi? Kel. Ne kelding? Eshik ochiq ekan deb kirib kelaverasanlar hamma. Jamila opa, zo'r bezovta qilganim uchun qizim og'ir dardga chalinib qoluvdi. O'shanga katta pul kerak ekan. Eshitdim, siz foizga pul berayotgan ekansiz. Men boshqa banklardan so'raganimda hech kim bermadi menga. O'shanga siz oldingizga chiqdim to'g'ri. Voy eshigimni oldi-chi, gadoylar bosib ketdi. Sandakadan nechta? Bo'pti. Nech pul kerak senga? Operatsiyani o'zimizda qilishayotgan ekan. 20 ming ketar ekan. Bo'pti. Beraman. Qancha vaqtda qaytarasan o'zi? O'zi qaytara olasanmi? Mani 1 oylik foizimni qanchaligini o'zi bilasanmi? Bilib keldingmi surishtirib? Hammasini bilib keldim. Harakat qilaman 6 oylikda qaytarishga. Qo'shnimiz-ku. Foizni kamaytirib bering ozgina. Sandaka gadoylardan eshigim oldida nechtasi keladi? Qaytara olmasang nima qilasan? Xullas, gapni indallosi. Uyingni qo'yasan garovga, tushundingmi? Unaqa qilmang Jamila opa. Majbur bo'lgandan so'rayman o'zi sizdan. Sen shu. Bo'lmasa, ana eshik bor. Bolang bilan meni nima ishim bor? Menga birorta ortiqcha bir pul berib qo'yibsanmi? Uyimni olib berib qo'yibsanlarmi? Menga kelib dardingni aytasanlar. Sen shu. Bo'lmasa, bor bankingga, tushundingmi? Xo'p, mayli bering. Roziman shartlaringizga. O'tkazib beraman uyimni nomingizga. Iltimos, bolam dard bilan qiynalyapti-da. Oyi, esizdami? Bitta ayol sizdan pul olib ketganda erim kasal, rak deb mashinasini garovga qo'ydi. Esladingizmi? Damiling, nechtasi keladi-yu? Mana Ani eshikni oldiga. Kimdir jiyanimdek bordi-yu bitta ayol. Xullas, bu oy pulni to'lamaydi baribir. O'zingiz bilasiz-ku. Mashina qo'ygandi. Manza qilib mashinalik bo'lib olasiz. Shu oyi pulni to'lamagandan keyin keling, bilasiz, men chetga qizlarni chiqaraman. Hozir menga bitta qiz kerak. Davay shu ayolni chiqarib olaylik. Oyi, zo'r bo'lardi, spiskam to'lardi-da.